odamlar ko'pincha mol-dunyo to'plashga usta odamni, uning matohlariga egalik qilgan odamni aqlli, zakovatli ekan deyishadi. Lekin haqiqiy aql egasi oqil inson aslo emas. Haqiqiy oqil inson solih amal qilib oxiratiga zaxira to'plagan, eslatmani qabul qiladigan, taqvodor bo'lgan kishidir. Buning dalili esa Alloh azza va jallaning quyidagi so'zi: "Allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Ulaika allazina hadahumulloh va ulaika hum ulul albab." Ya'ni ular gapni eshitib, uning eng go'zaliga ergashadiganlardir. Ana o'shalar Alloh hidoyat qilganlardir. Ana o'shalar, ha o'shalar aql egalaridir deydi. Alloh subhanahu va taolo o'zi Qur'onda maqtagan aql egalaridan bo'lish baxtini barchamizga nasib etsin.